bugun kitobim chiqdi. Har gal yangi kitobim chiqishi bilan birinchi nusxasini onamga atar edim. Har gal bir xil so'z yozib berardim. Birinchi o'qituvchim onamga. Onam kitobni ko'rishi bilan ko'zlari quvonchdan porlab ketar, uzundan uzoq duo qilar, peshonamdan o'pib, yakkash bir gapni takrorlar edi. Sen mening suyangan tog'imsan, o'g'lim. Keyin xuddi birov olib qo'yadigandek kitobni yostig'ining tagiga yashirardi. Shunda men kitobim chiqqani uchun o'zimdan ko'proq onam quvonganini bilib turardim. Bir kuni mahallaning narigi chekkasida turadigan novoynikiga kirib qoldim. Nima yumush bilan borganim esimda yo'q. Qarasam, yog'och so'rida kitobim yotibdi. Varaqlari titilgan, oftobda sarg'ayib ketgan. Qiziqib qo'limga oldim. O'qisam, o'zimning dastxatim. Birinchi o'qituvchim onamga. O'shanda nima uchun bunday ahvolga tushganimni bilmayman. Xuddi birov meni masxara qilayotgandek bo'lib ketdi. Kelib onamga to'ng'illadim. Kitobni 7 mahalla nariga tashlab keling deb bermagandim sizga. Onam aybdor qiyofada mayus jilmaydi. Mavlu hech qo'ymadi-da bolam, bitta o'qib beraman dedi. Mavludagacha yana 1000 ta qo'ldan o'tgani ko'rinib turibdi, dedim zarda bilan. Maqtangansiz. O'zingni siqmajon bolam. Hozir olib kelaman. Chindan ham o'sha kuni kitobim qaytib keldi. Har gal kitobim chiqsa, onam bir gapni aytardi. Sen mening suyangan tog'imsan, o'g'lim. Bilmagan ekanman. Men onamning emas, onam mening suyangan tog'im ekan. Tog'im to'satdan qulab tushdi. Bugun yangi kitobim chiqdi. Birinchi nusxasini emas, bitta nusxasini emas, 60 ming kitobning hammasini onamga bag'ishladim. Lekin